Islomjon, aziz do'stlar, yo'lda bo'yida terilgan mashinalar bor ekan. Samarqandda biz do'stlar, eng asosiysi birinchi qo'ldan Jack X200 da olib ketish imkoniyati bor do'stlar. Ya'ni Primoy zavoddan kelayotgan mashina hisoblanadi. Birinchi qo'ldan do'stlar. Videomiz yoqsa albatta like bosib, do'stlaringizga podeliza qilsanglar, o'sidan do'stigacha gaplashamiz. Nasiyaga qiziqayotdingizmi? Endi nasiyaga olish imkoniyati bor. Qarindoshlardan zerikdingizmi? Qarz so'rab, u qilib, bu qilib, endilikda banklar aralashuvsiz imkoniyat ochilgan. To'g'rimi? Assalomu alaykum. Bobur aka. Assalomu alaykum. Charchamasdan omonmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Omonmisiz? Tinchmisiz? Qarindoshimiz misol so'radik qarindoshlardan, qarz bermayapti. O'rtalar ham qarz bermayapti. Bularni banklar aralashuvsiz olib kelsak bo'ladi. Bemalol olib ketishingiz mumkin. Hozirgi paytda 17 million so'm chegirmada xarid qiling. Yanvar oyi oxirigacha chegirmamiz e'lon qilingan. Chegirmada olib qolishga, xarid qilishga ulgurib qoling. Voh, ana do'stlar, bu oldindan videolarga tushirgan shekilli, Primoy kameraga bosildi. Gap yo'q aka. Xullas, buni batafsilroq ma'lumotini bersakda, jaydanroq qilib. Shtobi odamlarga samimiy yetib borsin. Jack X200 mashinamiz uzoqda treylerda hozirda chiqadi. Samarqand shahrida chiqadigan mashinamiz. Ideal holatda turibdi. Ichlari komfort bo'lib turibdi. Kiyobonga va Hyundai Porterga Primoy konkurent. raqobatdosh mashinalardan biri hisoblanadi. Hozirgi paytda qaranglar do'stlar, mexanika korobka, tkaniviy salon avtomashinamizda polik qilib, chexol qilib demaysiz, tayyor zavod holatda turibdi do'stlar. Eng qiziqarli tomoni, boya aytdim, issiqina tandirdan niyat qilodingizmi? Shuni probeksiz hech kim o'tirmagandan minaman deyodingizmi? Inshaalloh mana sizga birinchi qo'ldan, xudo xolasa do'stlar. Xo'p, bortlari qanaqa? bortlari uchoviga 1.65 3,5 tonnani o'z bag'riga sig'dira oladigan mashinamiz hisoblanadi. Balonlari qo'sh balonli hisoblanadi. 13lik, oldi 15lik balon hisoblanadi. Oppa, bismillah. O'n qaranglar do'stlar. Bu rezinkalarni ham olishni iloji bor. Xohlasangiz, bort qilishni ham imkoniyati bor mashinada. Nechta tonna ko'taradi shu holatda? 3,5 tonna ko'taradi. 4 tonnagacha ham javob ko'taradigan mashina. Voy. 147 ot kuchi, 2lik atmosferniy motor hisoblanadi. 2lik atmosferniy. 2lik atmosferniy motor hisoblanadi. Metan ham, propan ham bemalol tushib ketaveradi mashinamizga. Shtorkalari ham bor, buni. Shtorkalari ham bor. Tentovka variantini ham qilib beramiz. Qaranglar do'stlar, endi bu mashinani nechta tonnagacha yuklayapsiz? Hoji aka, kommentga yozib keting. Shtobi minusi bo'lsa minusini ayting, plyusi bo'lsa plyusini aytib o'tib keting. To'g'risi ham-da. Xo'p, 2lik motor, propan bemalol tushaveradi. Propan metan servis xizmatidan qilib beramiz. Ularda ham garantiyalari saqlanib qoladi. Garantiyalar saqlangan holatda necha yil garantiyaga amal qiladi? Mashina garantiyasi 3 yil, 3 yilgacha garantiya beramiz. Voy, 3 yilgacha garantiya. Endi zavod o'zimizda bo'lgandan keyin, Samarqandda ishlab chiqarilayotgandan keyin zapchastdan znash muammo yo'q-da. Zapchastdan muammo yo'q. O'zimiz Samarqandda zapchast do'konlar qilamiz yaqin orada. Bemalol nima kerak bo'lsa, xizmatlar bor. Yetkazib berish ham qilib beramiz sizlarga. Respublika bo'yicha 12 viloyatga ham dastavka qilib beramiz. 1 yil, 2 yil, 3 yil, 4 yilgacha maydalab olib ketaveramiz. Bo'lib to'lash imkoniyati bor. Gap yo'q. Boshiga qancha to'laymiz? Boshiga 30%, 35% to'lang. Undan ham ko'proq to'lang. Iloji bo'lsa naqdga olib chiqib keting. To'g'ri 10 aytasiz. minutda ishlaringiz bitadi. 10 minutda mashinani kalitni yurg'izasiz, minib ketasiz. Gap yo'q do'stlar. Undan tashqari Primoy, ya'ni Isuzu bilan konkurent qiladigan mashina ham bor ekan, qaranglar. Jack G3 mashinamiz 1.8 lik atmosferniy motor hisoblanadi. Bu ham metan ham, propan ham tushib ketadi. Bortining uzunligi 382 ga 1.82 hisoblanadi. Ishlarda hamma sharoiti bor. Konditsioner, magnitofon, ABS'lari multi-rol hisoblanadi bu. Multi-rol. Qaranglar do'stlar, akkumulyatorlargacha bu yerga yechib qo'yishibdi. Sababi o'sha kelgan zavoddan shunday egasini kutib turibdi. Kimda kim qiziqsa, bosaverasizlar. Sportivniyaga maytlarni qaranglar do'stlar. Sidinalarimiz
sportivniy va nima deydi, yumshoq material, tkaniy materialda ishlangan avtomashinamizda oppali. Mana bu 5 tonnami, 4 tonnami? 5,5 tonnagacha o'z bag'riga sig'dira oladi bu mashinamiz. O, 5 tonna. Bemalol ko'tara oladi. Gap yo'q, mana ko'ringlar, ichini ham multirul avtomashinamiz. Rullarimiz ham yengil aka. Yengil hisoblanadi. Inshaalloh, qaranglar mexanika. Endi mabodo rasxod qanaqa? Buni ham rasxoti Jack X200 lar bilan salkam bir xil hisoblanadi. Yuziga orqa rusor ekan, oldi ham orqasi ham resorli hisoblanadi. Bu ham yuziga qancha dedingiz? bu yuziga 8,5 ta edi. 8,5 ta. Mana bu yerda bu bokimiz bor ekan do'stlar. E'tibor berasizlar tag qismiga do'stlar. Mana bu yerda yog'och qo'yib ketilgan, ya'ni g'ijir-g'ijir ovozlar yo'q. Qaranglar, svarka ishlatilmagan bu yerlarga. Bolt ishlov berilgan. E'tibor berib turasizlar. Ko'p joyda oldingi kelgan mashinalarda ko'pida svarka ishlatilgan bo'lsa, endi hozir o'zimizda chiqyapti do'stlar. Qo'sh balon, kimda kim qiziqsa, buni ham garantiyasi 2 yilgacha garantiya 50 ming probek beradi. 2 yilgacha garantiya. Gap yo'q. Oldiga chiqamizsa, qo'shimcha ma'lumotlar beramiz do'stlar. Qaranglar. Endi asosan lokatsiya bo'yicha ham ma'lumot bersak. Lokatsiyamiz shahar tomonidan, Ulug'bek tomonidan kelishda, motor kurikdan o'tgandan keyin o'ng tomonda topish mumkin. O'ng tomonda motor kurikdan keyin 100 metr yuradi, o'ng tomondan bizni topib oladi. Mana bu yerda Navoiy, Buxoro, boshqa tumanlardan keladiganlar uchun motor kurikka yetmay chap tomonda topish mumkin. gap yo'q. Kimda kim To'g'rayimizda Qorasuv shahar hisoblanadi. yangi tushyapti ekan-a? Yangi domlar. Tushunarli. Kimda kim qiziqsa do'stlar, bemalol kelib olib ketaverasizlar. Pastda ham raqamni qoldirganmiz. O'zidan do'stigacha gaplashishadi. Pastga o'zimni alohida raqamni qoldiraman. 24 ga 7 ishlayman. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa ma'lumotni o'zim beraman. Voy. 24 ga 7 deyaptilar. Eslab qolinglar. To'g'risi bor-ku. Uxlamasdan ishlayman deb faqat. Uxlamasdan ishlayman. Ana, Bemalol bo'lsa bo'ladi. inshaalloh. Qo'rqmasdan, cho'chimasdan bemalol telefon qilaverar ekansizlar inshaalloh. Pastga o'zimni raqamni qoldiraman. Aloqaga chiqish mumkin. Inshaalloh do'stlar. Mabodo eski mashinamiz bo'lgan bo'lsa, tashab turib sizlarga berib, almashtirib ketishda ham imkoniyati bormi? Unaqani iloji yo'q. Unaqa qilib bera olmaymiz, chunki biz unaqa xizmatlarimiz oldindan yo'q. Unaqa hozirda o'zimiz zavodda o'zidan olib kelib, zavoddan prova olib sotyapmiz. Tushunarli. Shunda hozir naqd pulga sotiladi. Naqd pulga yoki avtokreditga, rassrochkaga ham chiqarib beramiz. Bo'ldi gap. Kimda kim qiziqsa, oylik to'lovlari qanchadan chiqadi premyerni? Misol uchun 4 yilga aytaylik 5,900,000 5,900,000 plus minus atrofida chiqadi do'stlar. Xullas, qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefon qilinglar. Xudo xolasa, yana ham bizga yetkazib bermagan ma'lumotlarni yetkazib beradilar. Xudo xolasa. Gap yo'q. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Inshaalloh.